qon tomirlarining tiqilib qolishi yoki ateroskleroz kasalligi arteriya tomirlarining eng keng tarqalgan kasalligi bo'lib, unda aterosklerotik tromblar, ya'ni laxtalar deb ataladigan quyuqlashuv hosil qiluvchi xolesterin ko'p miqdorda tomir devorida saqlanadi. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Qon tomirlarining tiqilib qolishining asosiy sabablari quyidagilardir. Noto'g'ri ovqatlanish, ortiqcha vazn, irsiyat, kam harakatsizlik hayot tarzi, yomon odatlar, patologik jarayon, katta qon tomirlarining ichki devorlarida lipid laxtalarining asta-sekin cho'kishi bilan paydo bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan ular kengayib, biriktiruvchi to'qima bilan aralashib ketadi. Zararlangan qon tomirining ichki yo'llari asta-sekin torayadi. Natijada miya hujayralari tomonidan qon va ozuqa moddalarini yetkazib berish to'xtatiladi. Tanangizdagi o'zgarishlarni sezish har doim ham oson emas. Shuning uchun muntazam ravishda shifokorga borib, tekshiruv o'tkazish tavsiya etiladi. Tekshiruvlar tomirlarda tromblar va boshqa yog' birikmalarini o'z vaqtida ko'rish imkonini beradi. Jinsdan qat'iy nazar, ateroskleroz har bir kishi uchun juda xavfli hisoblanadi. Bosh miya inson tanasining eng murakkab ajralmas organlaridan biri bo'lib, bu organsiz aqliy faoliyat ham, jismoniy faoliyat ham qilib bo'lmaydi. Bosh miya salomatligi va to'g'ri ishlashi uchun turli xil aminokislotalar, ko'p to'yinmagan yog'lar, omega 3 va omega 6 vitaminlar, ayniqsa suv va boshqa moddalar zarur hisoblanadi. Sog'lom tomirlar hayot quvonchi va tetiklik kalitidir. Ular bilan bog'liq muammolar sababi tez-tez qon bosimi oshib borishi va qon tomiri bilan ko'plab kasalliklarning asosiy sababchisi ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri ovqatlanish tartibini kuzatib borish muhimdir. Qon tomirlarini mustahkamlash va qon oqimini yaxshilash uchun ularni tozalash jarayonini muntazam ravishda amalga oshirish va kundalik ratsionga hissa qo'shadigan bir qator mahsulotlarni kiritish kerak. Makka jo'xori, zog'ora bo'tqasi, ya'ni kasha. Bu bo'tqa qon tomirlari va yurak kasalliklariga qarshi kurashda foydalidir. Qonda zararli xolesterin miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Modda almashinuvini yaxshilaydi, jigarga foydali ta'sir ko'rsatadi. Va muntazam makka jo'xori iste'mol qilish ortiqcha vazndan xalos bo'lishga yordam beradi. Bo'tqa yog' va uglevodlar singishini sekinlashtiradi va bu o'z navbatida tanada quvvatni teng miqdorda sarflashi bilan birga qonda qand miqdorini uzoq vaqt davomida kerakli darajada ushlab turadi. Bo'tqada kuchli antioksidantlar hamda selen moddasini katta miqdorda o'z ichiga oladi. U hujayralarda qarish jarayonini sekinlashtiradi. Yurak mushagining salomatligi va yoshligini saqlab qolishga yordam beradi. Makka jo'xori, ya'ni zog'orani muntazam ravishda iste'mol qilish gipertoniyada hamda qon tomirlarda tromblar xavfini kamaytiradi. Quyidagi retsept bo'yicha makka jo'xorili bo'tqa tayyorlanadi. 1 stakan yanchilgan jo'xori uniga to'ldirib suv qo'yish kerak. Kamida 5-7 marta yuvib tashlang. Keyin suyuqlikni to'kib tashlang. Pishirish uchun cho'yan qozon yoki qalin devorli kastrulkalardan foydalanish yaxshidir. 3 stakan toza suv bilan qaynatib oling. Tabga ko'ra tuz qo'shing. Qaynayotgan suvga mos ravishda 3dan 1 miqdorda yuvilgan makka jo'xorini tashlang. Taxminan 10-15 daqiqa vaqti-vaqti bilan aralashtirib, past haroratda pishiring. Xuddi mani kasha singari varaqlab qaynab chiqib, hamma suvni shimi bo'lganidan olovdan olinadi. Cho'yan qozonni qopqog'i bilan yaxshilab yopib, ustidan bir yoki bir nechta sochiq bilan o'rab, 25-30 daqiqa davomida qoldiring. Ushbu issiqlikda bo'tqa juda ham ezilib ketmaydi. Deyarli foydali xususiyatlarini o'zida saqlab qoladi. Tayyor bo'lgach, xohishga ko'ra qaymoq yoki sariyog' qo'shishingiz mumkin. Zarchava. Zarchava tarkibida kuchli yallig'lanishga qarshi birikmalarni o'z ichiga olib, qon tomirlari devorlariga zarar yetkazish ehtimolini sezilarli darajada kamaytiradi. Ziravordagi mavjud antioksidantlar tufayli arteriyalarda
yog' to'planishlari paydo bo'lish ehtimolini 25%ga kamaytirishi mumkin. Zarchava turli xil taomlarga, choyga, sutga qo'shilishi mumkin. Sarimsoq, piyoz. Sarimsoq tabiiy kuchli antibiotik hisoblanib, shamollash va grippga qarshi ishonchli himoyachidir. Oz miqdorda iste'mol qilish qon aylanishini yaxshilash va qon bosimini barqarorlashtirishga yordam beradi. Kuniga bir dona sarimsoq tishchasini qon tomirlari va yurak kasalliklaridan himoya qilish uchun yetarlidir. Sarimsoq tarkibida vodorod sulfidi va azot oksidi mavjud. Bundan tashqari, katta miqdorda kerakli antioksidantlar mavjud. Ular qon tomirlarining tonusini kamaytirishga yordam beradi. Va natijada zararli xolesterin miqdorini pasayishiga olib keladi hamda qon bosimini normal holatda ushlab turadi. Anor. Bu qon tomirlarini tozalash va yurak-qon tomir tizimini tozalashda saqlash uchun eng yaxshi mahsulotlardan biridir. Anor xolesterolni tozalash, qonni suyultirish, aterosklerotik plakatlardan qon tomirlarining devorlarini tozalash, qon oqimini yaxshilashga yordam beradi. Qizil donachalarida katta miqdorda antioksidantlar mavjud va bular qonda azot oksidi ishlab chiqarishga sabab bo'luvchi erkin radikallarga qarshi kurasha oladilar. Anor yangi holatida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Shuningdek, yangi siqilgan anor sharbatini ichish ham mumkin. Muhimi, sharbat sterilizatsiya qilingan va shakari minimal darajada bo'lishi kerak. Anor hamda uning sharbati tanaga ateroskleroz bilan faol kurashib, uning kelib chiqishini kamaytiradi. Qon tomirlari bilan muayyan muammolar mavjud bo'lsa, birinchi navbatda anorga e'tibor berish kerak. Ko'plab tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, yil davomida sterillangan anor sharbatini ichish tomir devorlarining qalinlashuvi 30%ga kamaytirishga yordam beradi. Quritilgan mevalar. Tarkibi boy vitamin minerallarga ega quritilgan mevalarni miya faoliyatini tez va yaxshi ishlashini istaganlar kerakli mahsulotga aylantiradi. Quritilgan o'rik, mayiz, xurmo va boshqa quritilgan meva va rezavorlar qonda zararli xolesterin miqdorini pasaytiradi. Miya tomirini xolesterindan tozalaydi. Xotirani va diqqat e'tiborni jamlashni yaxshilaydi. Hamda miya faoliyatini yaxshilaydi. Asal. Asal yurak-qon tomir va asab tizimlari uchun tan olingan shifokordir. Doimiy aqliy ish bilan shug'ullanadiganlar qonni tozalashda hamda zararli xolesterin yig'ilishidan va miyada qon aylanishini yaxshilash vositasi sifatida o'z ratsioniga kiritish kerak. Boshoqli donlar. Boshoqli donlar organizmni ateroskleroz rivojlanish jarayonida qon tomirlari devorlarida xolesterin birikmalarining shakllanishidan himoya qilishga va yurak-qon tomir tizimidagi boshqa jiddiy kasalliklar bilan kurashda yordam beradigan eng foydali mahsulotlardan biridir. Yanchilgan va tuyilgan donlarda qon tomirlarini tozalashda va zararli xolesterinni kamaytirish uchun yordam beradigan katta miqdorda tolalarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, butun donlardan kaliy, kalsiy, natriy va qon tomirlari va yurak uchun foydali bo'lgan boshqa mikroelementlar va vitaminlar mavjud. Ko'p miqdorda iste'mol qilish arteriya devorlarining qalinlashuvini oldini oladi. Arteriyalar barcha muhim organlarga qon yetkazib berish uchun javobgardir. Arteriya devorlarining qalinlashishi esa aterosklerozning paydo bo'lishiga olib keladi. Bu esa yurak-qon tomir kasalliklari va insultga chalinish xavfini oshiradi. Brokoli. Brokoli qon tomirlarining sog'lig'iga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan ko'plab tolalarni o'z ichiga oladi. Krest gulli sabzavotlar, brokoli, gulkaram, oddiy karam arteriyalarning tiqilib qolishining oldini olishga yordam beradi. Yurak-qon tomir kasalliklarining rivojlanishiga qarshi himoya qiladi. Yashil barkli sabzavotlar va ko'katlar. Ko'katlar aqliy faoliyat uchun juda muhim vitaminlarni o'z ichiga oladi. Hatto katta miqdordagi qimmatli ma'lumotni eslab qolish yoki eslay olish aqliy faoliyat samaradorligini oshirish va organizmni qattiq charchashini oldini olib tashlash uchun bir martalik dozani ham foyda beradi. Ko'katlardagi B guruhi va foliy kislotasi
vitaminlari tufayli qon tomirlarini tozalashga samarali hissa qo'shadi. Yong'oqlar. Foydali yog' kislotalari, o'simlik oqsimlari, E vitamini va magniy moddalarga boy. Bu ajoyib mahsulot qon tomirlarining sog'lig'ini mustahkamlaydi. Hamda ular tomirlarda zararli xolesterinni paydo bo'lib, to'planishiga to'sqinlik qiladi. Ularning tiqilib qolishi va rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Sitrus mevalar. Mevalardagi antioksidantlar va C vitamini arteriyalarning salomatligi uchun zarur bo'lgan barcha moddalarni o'z ichiga oladi. C vitamini yurak-qon tomir kasalliklari xavfini kamaytirishda muhim rol o'ynaydi. Va flavonoidlar arteriyalar devorlarini himoya qilishga yordam beradi. Tomirlarni himoya qilish uchun kundalik ratsioningizga sitrus mevalarini kiritishni va ertalab limon va apelsin sharbatini ichish tavsiya etiladi. Zaytun moyi. Zaytun moyi tarkibidagi monotoyinmagan oleik kislotasi yurakni himoya qiladi va yurak-qon tomir kasalliklari va qon tomirlari kasalliklari xavfini sezilarli darajada kamaytiradi. Taom uchun faqat bir marta ishlovdan o'tgan zaytun moyini iste'mol qilish tavsiya etiladi. Chunki foydali birikmalarning maksimal miqdorini saqlab qoladi. Yog'li baliq. To'yinmagan yog'lar tanamizning salomatligi uchun juda muhimdir. Yog'li baliqlar barcha kerakli yog' kislotalari, oqsillari va ko'plab foydali mikroelementlarni o'z ichiga oladi. Ular tomirlarni tozalaydi, devorlarni mustahkamlaydi va yurak muammolarini xavfini sezilarli darajada kamaytiradi. Shu bilan bugungi videoyimizni tugatamiz. Sabzavot va meva foydalari va zararlari, kasallik va ularning davolash usullari haqidagi qiziqli videolarimizni kanalimizdan topishingiz mumkin. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq vaqt umr kechirishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.